Instagram'ingiz bormi? Bor. Instagram'da nechta odamga obuna bo'lgansiz? Anig'imni bilmayman. Ko'rsating. 273 ta. 273 ta odamga obuna bo'lgani uchun mana sizga 273 ming so'm yutdingiz. Rahmat kattakon. Menga ham obuna bo'lgan bo'lsangiz, yana 100 ming qo'shib beraman. Hech chiqasiz deb o'ylamadim lekin. Так, shu obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lgan ekansiz. Mana yana 100 ming. Rahmat kattakon. Instagram ishlasiz? Ha, alaykum. Nechta odamga obuna bo'lgansiz? Ko'p. Hozir ko'rib tekshirib bering. 33 ta odamga obuna bo'lgan ekansiz. 60 ta edi, qizim o'chirib tashladi. Voy! 33 ta odamga obuna bo'lgani shu 33 ming. Rahmat, malades. Menga obuna bo'lmaganmisiz? Qani ko'rish kerak edi yana. Menga obuna bo'lganingizda 100 ming so'm yetolardi. Obuna bo'lmagan, lekin sizlarni kuzatib boraman. Instagramda nechta odamga obuna bo'lgansiz? 144 ta odamga obuna bo'lganingiz siz hozir 100. Hop, naqd pulim yetmayapti. Yuring, shuna paynetdan yechib olamiz. O'zi paynetdan zo'r yengillikni eshitdingizmi? Endi misol uchun kartangizdan naqd pul yechib olish uchun o'zingizni bankingizga borib o'tirishingiz shart emas. Shunda yo'lingizdan chiqqan paynetga kirasiz va 1 milliongacha foizsiz pul yechib olasiz. Yoki любой bankomatga kartangizni tiqib, hali kartangizni yutib olib, ya'ni eng kerakli paytda to'q ko'chib pulingizni bermay qolish xavfi bilan olishga endi kerak yo'q. Endi siz paynetda istalgan agentidan 1 milliongacha foizsiz pul yechib olasiz. Eng qizig'i kartangiz yoningizda bo'lishi ham shart emas. Shunchaki paynet ilovasini yuklab olasiz va agentni bergan QR kodini skanerlaysiz. Bo'ldi, naqd pul sizniki. Mana pulni oldim, komissiya bo'lsa 0. Bu aksiyadan butun O'zbekiston xalqi foydalana oladi, chunki bilasizlar, hamma yerda paynet tochkalari tarqalib ketgan. Agentda bo'lsa pulni tugab qolishidan umuman xotira olmasangiz ham bo'ladi. Bemalol xohlagan summangizni olib chiqib keta olasiz. Ko'rdingizmi o'zi qanaqa osonligini? Ha. Bo'ldi, tabriklayman. Mana siz 144 ming so'mingiz. Rahmat. To'xtang, endi agar menga obuna bo'lgan bo'lsangiz, yana 100 ming so'm qo'shib beraman. Yetdi. Obuna qo'yinglar.